kuz. Mintaqada paxta mavsumi boshlanadigan oy. Ammo bu yilgi mavsum global koronavirus pandemiyasi bilan bir paytga to'g'ri kelmoqda. Bunaqasi mintaqa tarixida bo'lmagan. O'zbekiston dunyoning eng ko'p paxta yetishtiruvchi davlatlardan biri bo'ladi. Hozir O'zbekistonda jami koronavirusga chalinganlar soni rasman 45 mingga yaqinlashgan. Kundalik raqamlarning yana ortayotgani aytiladi. Bu ma'lumotlar halchi pnevmoniya hollarini o'z ichiga olmaydi. Haqiqiy ko'rsatkichlar rasmiyatdan ko'p ekaniga oid xavotirlar ham yo'q emas. O'zbekiston ikkinchi kuchaytirilgan karantin tartibini yumshatishga kirishganiga uncha ko'p bo'lmagan. Mas'ullarning kuni kecha aynan kuz-qish mavsumi bois ikkinchi to'lqin xavotirda ekanliklari ham ko'rilgan. Dalalardagi abgor shart-sharoit yaqin-yaqinlargacha faollarning jiddiy xavotir va tanqidlarga sabab bo'lib kelgani ham bor gap. Bu esa joriy paxta mavsumi arafasida mutaxassislarning xavotirlariga sabab bo'lmay qolmagan. Albatta, bu yilgi paxta O'zbekiston uchun juda ham qimmatga tushadi. Agardaki avvalgi yillarga o'xshatib, mana shu antisanitariya hollardagi baraklardan, hojatxonalardan suvsiz joylarga hasharchilar jalb etiladigan bo'lsa, buni natijasida juda ham ayanchli holatlar kelib chiqishi mumkin. O'zbekistonlik mutasaddilar paxta mavsumini qanday tashkillashtirish masalasiga o'tgan hafta e'tibor qaratishgan. 5-sentyabr kuni AOKA binosida Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri o'rinbosari ishtirokida matbuot anjumani bo'lib o'tgan. Unda aynan pandemiya bois paxta yig'im terimiga jalb qilingan fuqarolarning tibbiy xavfsizligi borasidagi savol ham o'rtaga chiqqan. Bahodir Umrzoqov pandemiya sharoitida ishni qanday tashkil qilish to'g'risidagi nizomda bu haqda alohida bob borligini ta'kidlagan. Ishlar xuddi shu asosda tashkil qilinishini aytgan. Ishni qanday tashkil qilish kerak? Ertalabki gigiyenik talablar, ovqatlanish masalalari qanday bo'lish kerak? Hammasi yozilib chiqdi. Har bir mana shu masalan uzoqdan safarbar qilingan paxta terimchilarni 100 tasiga bitta hamshira biriktirib qo'yilyapti. Uni maxsus xonasi bo'ladi. Paxtada chiqishdan oldin isitmasini o'lchaydi. Paxtadan qaytib kelgan yoki kunduzi mazasi qochib qolsa, albatta isitmasini o'lchab, tegishli davolarni beradi. Taalluqli bo'lgan dori-darmonlar ham masalasi kecha bosh vazirimiz hal qildi. Masala bu masala sanitariya epidemiologiya xizmatiga topshirildi. Va ular bu borada bizaga yaqindan yordam berib, mana shu hattoki yozilayotgan imzo chekilmoqchi bo'lgan shartnomalarga bitta modda pandemiyaga qarshi talablarga muvofiq bo'lgan bir talablar bo'ladi derdi. Paxta O'zbekiston uchun strategik ahamiyatga ega mahsulot sanaladi. O'zbekiston paxtani har yil katta sondagi hasharchilar ko'magida terib oladi. Shunday ekan, bu masalada mutaxassislar nima deydi? Buning uchun mana shu terimchilar jalb etilgan zonalarda bularni yotoqxonalari, hojatxonalari sanitariya gigiyena holatlariga to'liq rioya etilishi lozim. Va undan tashqari mana shu terimchilarni to'liq toza ichimlik suvi bilan, antiseptiklar bilan, yuz niqoblari bilan ta'minlanishi lozim. Va yuz niqoblari bilan ta'minlangandan tashqari bu yuz niqoblarni har 2 soatda almashtirib turishlarini nazorat etilishi lozim va terim davrida ijtimoiy masofani saqlash lozim. Chunki har bir paxta yo'lagida 2 metr masofada har bir terimchi joylashishi lozim. Eng oxirgisi esa mana shu terimchilar jalb etilgan zonalarda koronavirus aniqlanganda ularni izolyatsiyaga olish uchun polevoy gospitallar tashkil etilishi lozim. Ana o'shandagina koronavirus yuqtirgan insonni jalb etilgan zonadan shahar markaziga, viloyat markazlariga olib kelgandan ko'ra, ana o'sha joylarni o'zida karantinga olib davolansa, ana o'shanda tarqalishni keskin oldini olish mumkin. Mutasaddilarga ko'ra, joriy yilda terimchilar mehnat shartnomasi asosida paxtaga chiqishadi. Majburiy mehnat bo'lmaydi. Terimga maktablar, tibbiyot muassasalari va askarlar safarbar etilishmaydi. Avvalambor ishsiz yoshlar, xotin-qizlar, xohish bildirishsa, keksalarni ham jalb qilishadi. Paxtaning kilosiga birinchi terimda 1000 so'm, ikkinchisida 1400 so'm berishadi. Vazir o'rinbosariga ko'ra, yaxshi terimchi kuniga 100-120 ming so'm atrofida daromad qilishi mumkin bo'ladi. O'zbekiston mintaqaning aholisi eng katta davlati bo'ladi. Soni rasman 34 milliondan ortadi.
Ulardan aksariyati mamlakatning ishsizlik va kambag'allik hali hanuz anchayin chuqur ildiz otgan chekka qishloq hududlarida yashashadi. Mamlakatda kambag'allarning soni rasman 4-5 million atrofiga nisbat beriladi. So'nggi oylarda chetda mehnat muhojirligida band minglab fuqarolarning ham ortga qaytayotgani kuzatiladi. Global koronavirus pandemiyasi bois O'zbekistonda ham ustma-ust joriy etilgan karantin choralari esa bu kabi oilalar ahvolini yanada og'irlashtirmay qo'ymagani aytiladi.